Bazmingga ko'ngil. Qadrdonlar, assalomu alaykum. Mana Mashhurbek Yo'ldoshev janoblarini konsertlariga ham atigi bir hafta vaqt qoldi. Konsertga bilet oldingizmi? Labay. Agar olmagan bo'lsangiz, mana shu pastda ko'rsatilgan raqamlarga murojaat qiling. Bog'laning, biletlarni xarid qiling. Agar yo'lingiz tushsa, marhamat, mana shu yerda Zastolye Fusion, Layli va Majnun to'yxonasini birinchi qavatdan bemalol biletlarni xarid qilishingiz mumkin. Va qolaversa, Oktyabrskiy rayonidan Xujand kafesida, Shafran kafesida, Советский rayonida Turkiston kafesidan biletlarimizni xarid qilishingiz mumkin. Qadrdonlar, shoshiling, konsertga tayyorgarlik zo'r bomba bo'ladi, xudo xohlasa. Qadrdonlar, kutamiz.